Ishlari мех li, shunaqa сапог larimizni ham скидка ga qo'yib yuborganmiz, qizlar. Замок li ham bog'li, kiyganinglarda chiroyli turadi oyoqda. Xohlasanglar, bunaqa variantlarimiz ham bor, yengil, qaranglar, telari ham sinmaydi, ko'ryapsizlarmi? Bunaqa Chelsilarimiz ham bor, mana bular ham мех li, ikki taraflama замок li desamda. Mana bunaqa modellarimiz bor. Xohlasanglar, bunaqa model, bu modelimizni ikki xil narxdagi varianti bor, qizlar. Sizlarga qaysi biri ma'qul kelsa, olaverasizlar. Ichi to'lmagan, kiyganinglarda вообще четкий turadi oyoqda. Bunaqa variantlarimiz, aytyapmanu, bularni kiyganda вообще chiroyli turadi. Просто Xitoydan anu пачка, пачка, пачка bo'lib keladi, shunaqa pachoqroq holatda keladida. Ana пачка lar bir birini ustma ust bo'lib kelgani hisobiga, так kiyganda chiroyli turadi oyoqda. Даже bu modellarimiz ham mana скидка da.